mini svarka apparatimizni test qilyapmiz. Kecha ko'pchilik o'zim qilganimga, professional odam qilmaganiga kulpa chashibdim. Qani ketdi u. Mana buni hozir svarkalaymiz. Birinchi navbatda kes ko'rsatma, keyin vartib ko'rsatib beraman. Bo'pti. Kesamiz. Kesilishini ko'ramiz, mana kesyapti. Bu primo rejimi. Oddiy svarka qilib ishlatsa ham bo'ladi buni. Mana yarim tayli turib bilan yarim tayli turib bilan mana mashina teshdi. Endi mana buni svarkalaymiz. E'tibor bilan qaraymiz. Ketdi. Professional svarkalarimizdagi videomiz. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Chilonzordagi do'konga kelib urasizlar.